Assalomu alaykum. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi faoliyatiga oid navbatdagi brifingni boshlaymiz. Bugungi ma'lumotimiz vazirlik tomonidan tashqi mehnat migratsiyasi sohasida amalga oshirilgan ishlar haqida. Joriy yilning o'tgan 9 oyi davomida mehnat migratsiyasi geografiyasini kengaytirish uchun 18 ta davlat va hukumatlararo 18 ta davlat bilan hukumatlararo va idoralararo bitim imzolash ishlari olib borildi. 22 ta xorijiy davlatning 199 ta ish beruvchi va rekruting agentliklari bilan hamkorlik shartnomalari imzolandi va jami kelishuv shartnomalari soni 320 taga yetdi. Ularda O'zbekiston bozori uchun 72 mingdan ortiq ish joylari aniqlandi. Koreyaning 5 ta okrug va provinsiyalari bilan O'zbekiston fuqarolarini E8 vizasi asosida qishloq xo'jaligida mavsumiy ishlarga yuborish bo'yicha memorandum va kelishuvlar imzolandi. Dastlabki 420 nafar fuqaro Koreyaga ishga yuborildi. Germaniyaning 2 ta yirik kompaniyalari bilan fuqarolarni Germaniya hududida dual tizim asosida ishga joylashtirish bo'yicha bitim imzolandi va pilot bosqichida ish beruvchilar tomonidan tanlab olingan fuqarolar Germaniyaga yuborildi. Hozirda 13 nafar fuqaroning viza hujjatlari rasmiylashtirilyapti. Xuddi shunday Kanada, Latviya, Bolgariya, Isroil, Polsha, Shvetsiya, Slovakiya, Niderlandiya qirolligi va Chexiya ish beruvchilari bilan imzolangan shartnomalarga asosan O'zbekiston fuqarolarini ishga yuborish davom etmoqda. Yil boshidan 70024 nafar fuqaro xorijiy davlatlarga tashkiliy tartibda ishga joylashtirildi. Ularning 63480 nafari Rossiya, 5402 nafari Qozog'iston, 1047 nafari Koreya, 58 nafari Polsha va 37 nafari boshqa davlatlar hissasiga to'g'ri keladi. Bunda 589 nafar fuqaroga ketish va ishga joylashish bilan bog'liq xarajatlarni qoplash uchun 1 milliard 590 million so'mlik miqdorda mikroqarzlar berildi. Subsidiya hisobiga 20426 nafar mehnat migrantlarining hayoti va sog'lig'i sug'urta qilindi. Shuningdek, 42059 nafar fuqarolarning 39889 nafari 25dan ortiq turdagi kasblarga, 2170 nafari rus, ingliz, koreys, yapon va boshqa tillarga o'qishga jalb qilindi. Bunda 15 ta ishga marhamat monomarkazi, 37 ta qisqa muddatli kasb-hunarga o'qitish kurslari, 136 ta kasb-hunarga o'qitish, 13 ta qurilish sohasi malakali mutaxassislarni tayyorlash markazlari imkoniyatlaridan keng foydalanildi. Fuqarolarni kasb-hunarga va chet tillarga o'qitishda xorijiy ta'lim muassasalari vakolatxonalarini tashkil etish va xorijiy mutaxassislarni jalb etishga ham alohida e'tibor berilmoqda. Jumladan, Toshkent shahridagi monomarkazda Yaponiya ish beruvchilari bilan hamkorlikdagi yapon tili va maxsus kasbiy malaka testlariga tayyorlov kurslariga Yaponiyadan 4 nafar mutaxassis jalb qilinib, 400 nafar fuqaro o'qitilmoqda. O'qish jarayonini muvaffaqiyatli yakunlagan 93 nafar fuqaroga N4 va N5 darajali malaka sertifikatlari berildi. Sirdaryo viloyatida Birlashgan Arab Amirligining tadbir rekruting markazi bilan hamkorlikda xizmat ko'rsatish sohasi va ingliz tiliga o'qitish bo'yicha tashkil etilgan o'quv markaziga 105 nafar fuqaro bepul o'qitildi. Namangan viloyatida Koreya hamda Yaponiyalik hamkorlar bilan davlat xususiy sherikchilik asosida tashkil etilgan IT school va monomarkazda 293 nafar fuqaro IT sohasiga hamda 255 nafar fuqaro yapon tili va madaniyati hamda mehmonxona xizmati sohalariga o'qitilyapti. Birlashgan Arab Amirliklarining As Unique Human Records Consulting bilan hamkorlikda tashkil etilgan KIPS o'quv markazida 280 nafar fuqarolar ingliz va arab tillariga hamda mehmonxona xizmati yo'nalishi bo'yicha o'qitilishi yo'lga qo'yildi. Navoiy viloyatida Yaponiyaning Beans kompaniyasi bilan birgalikda 108 nafar fuqarolar dasturchilik yo'nalishida tahsil olyapti. Joriy yilda xorijda ishlayotgan 299 mingdan ortiq mehnat migrantlarimizga huquqiy, moddiy va ijtimoiy yordam berildi. Ularning 711 ming dollardan ortiq miqdordagi ish haqlari ish beruvchilardan undirildi.
Boshpanasiz qolgan 219 nafar mehnat migrantlarimizni vaqtincha yashash joylari bilan ta'minlanib, 281 nafar og'ir vaziyatga tushib qolgan fuqarolar va 361 nafar vafot etgan fuqarolarning jasadi vatanga qaytarib olib kelindi. O'tgan 9 oy xorijdan qaytgan 222 mingga yaqin mehnat migrantlarimiz bilan mahalla mehnat organi, sektor, tashqi mehnat migratsiyasi agentligi filiali tizimida ishlar olib borilib, 134 mingga yaqin fuqaroning bandligi ta'minlandi. Jumladan 104 ming nafar fuqaro doimiy va vaqtinchalik ish o'rinlariga joylashtirildi. 21 mingga yaqini kasb-hunarga o'qitildi. 4 ming nafarga subsidiya mablag'lari ajratish orqali tadbirkorlikka jalb qilindi. Shundan ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimida qayd etilgan fuqarolarning 418 nafariga 163 million so'mdan ortiq miqdordagi subsidiya mablag'lari ajratildi. Tadbirkor migrant loyihasi doirasida xorijdan qaytgan 2624 nafar fuqarolar Savdo-sanoat palatasi yordamida tadbirkorlik asoslari va biznes yurituvini tashkil etish o'quv kurslarida o'qitildi va sertifikatlar berildi. Ularning 237 nafari hozirda o'z tadbirkorligini yo'lga qo'ygan, 90 nafariga 850 million so'm bank kreditlari ajratildi. Mehnat migrantlarining oila a'zolarini qo'llab-quvvatlash maqsadida hududlarda jamoatchi yordamchilar ko'magida uyma-uy yurib o'rganish ishlari olib borilyapti. O'rganishlar jarayonida xorijga ketgan fuqarolar oilalaridagi 13851 nafarining ish bilan ta'minlash, ta'lim olish bilan bog'liq, tibbiy xizmat bilan bog'liq va boshqa muammolari joyida hal etildi. Xorijdagi fuqarolarning 5805 nafariga O'zbekiston Respublikasining xorijdagi diplomatik muassasalari, agentlik vakolatxonalari ko'magida tezkor amaliy yordamlar ko'rsatildi. Bugungi kunda Rossiya Federatsiyasining vakolatli tashkilotlari bilan hamkorlikda qurilish sohasiga 10 ming nafar O'zbekiston fuqarolarini mehnat shartnomasi asosida tashkiliy tarzda jalb etish bo'yicha pilot loyiha amalga oshirilyapti. Ushbu loyiha doirasida ishga yuboriladigan fuqarolarga ishlash ruxsatnomasi, patent uchun hujjatlar Rossiya ish beruvchilari mablag'lari hisobidan O'zbekiston hududida amalga oshirilyapti. 2021 yilning 30-iyul kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining sohaga doir qarori qabul qilindi. Unga ko'ra, endilikda Mehnat vazirligi jamg'armasi mablag'lari hisobidan tashkillashtirilgan mehnat migratsiyasiga ketayotgan fuqarolarga malaka imtihonlarini topshirish uchun, yo'l chiptasini xarid qilish uchun hamda ishchi vizasini rasmiylashtirish uchun bazaviy hisoblash miqdoridagi kompensatsiyalar to'lanadi. Shuningdek, mehnat migratsiyasida bo'lgan davrda jarohat olgan baxtsiz hodisaga duch kelgan o'tkir yoki og'ir kasalga chalingan fuqarolarni, ularning voyaga yetmagan farzandlarini O'zbekistonga olib kelish bilan bog'liq xarajatlari hamda fuqarolarni tibbiyot xodimi kuzatuvi ostida qaytarishda tibbiyot xodimining xizmat safari xarajatlari jamg'arma mablag'lari hisobidan qoplanadi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.